Hammaga salom. Sizlar bilan men Artyon, do'stlar. Obunachilar, bugun biz Lucky Block o'ynaymiz. O'ylashingiz mumkin, bu yerda Lucky Block yo'q-ku deyishingiz mumkin. Lekin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lsalaring, biz Lucky Blockli o'g'irchada paydo bo'lamiz. Qani bo'lmasa 1 2 3. Obunachilar, mana men sizga aytdim-ku, o'xshatdi dedim-ku. Kim like bosgan bo'lsa ham mayli, rahmat sizga. Va biz qani bo'lmasa videoni boshlaymiz va bizga stop. Bunga tez kovlash. Yo, yo. Obunachilar. Bo'shidan endi men bu video oxirigacha Nezavet Toshkentda yozib kerak. Bu uncha qo'rqinchli yangilik emas. Mayli, men bunga kirgan sababi men yo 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 bu bilan men o'lmas bo'lyapman-ku. Men ham ko'rmasam bo'ldim. Ko'rinmaslik, okey. Tezlik. Yo. Bu men juda omadliman. Qiziqishdan ko'raylikchi. Sharpness var. Normal qilish. B O P. Ha, meni daraja yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Hech qachon men pastga chiqmayman. Sen uyatlaring tushinglar. Yo'q, ketmas. Yo'q.